İçinden delegatla o söz avaz verip oraya gitmek. Hemen haber var. 19. yıl 25. gün günü bizde Milli Kanunçumuzun Saylı Kodisi kabul kılındı. İlgari bu cereyan 5 defa kılın tartık sonlarıydı. Saylı doğrusu da, Rusya'nın prezidenti saylı doğrusu da, kanunçilik, Palatası saylı doğrusu da, mahalli kengeçlerle doğrusu da, uşa kanunlar kodifikasyon halat ekildi, bir yana Saylı Kodisi ile işler çıkıldı, hem de tasdikladı. Yani Saylı Kodisi de bizde bu sefer bana prezident saylığımız ilk var. Aynen şu saylık kodisi asası da ülkemizde ütkazılardı. Şu bu içe 9. Surxondaryo okrug saylık komissiyası teşkil edilgen 14. Avgust 2021 yılı 14. Avgust'a teşkil edildi. Hatta bugün günde şifaliyat abar yaptı. Namaga 9. değişiz mümkün çünkü her bir hududu birlik Allah'da okrug sıfatı da ötüledi. Bu saylık cereyanda 3'te boğul. Yani saylık Merkezi Saylov Komissiyası, Okrug Saylov Komissiyası hamda viloyatimizda aholini soniga qarab 860 ta uchastka saylov komissiyalari tashkil etildi. Markaziy saylov komissiyasi to'g'risida bir og'iz aytib o'tib ketishim kerak, chunki mana shu jarayonlarni demak O'zbekiston Respublikasi prezident saylovini, qolaversa Oliy Majlis qonunchilik deputatlar saylovini, ularni o'sha saylov tizimini, saylov komissiyalari tizimini nazorat qilib boruvchi uni boshlovchisi Markaziy saylov komissiyasi bo'lib hisoblanadi. Demak, hozir aytib o'tgan Markaziy saylov komissiyasi, demak, har bitta viloyatda okrug saylov komissiyalari va uchastka saylov komissiyalaridan iborat. Mana shu tizim saylovni boshqaradi. Va har bitta uchastka deganda har bittasi hududingizdan, yashab turgan joyingizdan demak, o'sha joylarda uchastkalar tashkil qilingan. 20 kishidan 3000 gacha bo'lgan aholi yashaydigan sonlari qayd etiladi va o'sha yerga har bittangiz hududingizdan bu yilga ovoz kerakli o'zingiz lozim topgan va yuragingiz urib turgan bugungi kunda kelajagimiz uchun nafi tegadigan mana shu 5 ta nomzodni bittasiga ovoz berasiz degan umiddamiz. Menda bitta savol qiziqtiryapti. Shu 24 oktyabr kuni men o'z saylov okrugimda bo'lmaylik, masalan, tumanga chiqib ketsam, o'sha tumanda ham ovoz berish huquqiga egaman. Masalan, meni saylov berish okrugim Termiz shahriga qo'yildi, lekin men tumanga chiqib ketsam, ba'zi bir ishlar bor. Ovoz berish huquqiga egaman. Agar siz saylov kuni, o'zingiz turgan uchastka emas, boshqa sabab bilan aytayotgan misol uchun Termiz tumani, uzoq tumani aytaylik, yoki Nur tumaniga borsa, bevosita yoningizda shaxsan tasdiq hujjati bo'lsa, sababini ko'rsatuvchi uchastkaga murojaat qilsangiz, ular o'sha uchastkani saylov ro'yxatidan tashqari alohida ro'yxat bor. Saylov kuni kelib, boshqa sabablar bilan boshqa viloyatda fuqarosi bo'lishi mumkin, shu uchastkaga kelib, shaxsiz tasdiq hujjat bersangiz, joyida siz ovoz berishingiz mumkin. Bungacha, saylovgacha bu narsa oldinroq bo'lsa, muddatdan oldin ovoz berish huquqingizdan foydalanishingiz mumkin. 20-gacha buni masalasi hech qanday yo'q. Tog'lagan o'sha o'zingiz uchastkangizda avvalroq ham berishingiz mumkin. Siz bilasiz, 24-chi kuni aytilgan yashaganman buni. Termiz shahrida bo'lmaysiz. O'sha aytayotgan narsa huquqingizni oldinroq qilishingiz ham mumkin. Endi talabalar bo'yicha bu yil yangicha tartib bu boshqa kimdandir savol bo'lishi mumkin. Boshqa viloyatlardan kelib, Termiz shahridami, texnika universiteti misolida o'qiyotgan bo'lsa, ular ilgari har yili talabalar 23-chi bizni qonunchiligimizda saylov bilasiz, ham saylovda yangilikka bog'lab aytib beraman. Bizda saylov kodeksiga muvofiq saylovlar dekabr oyining 3-chi o'nkunligi 1-chi yakshanbasida belgilangan edi. O'sha payt hamma kanikulda bo'ladi. Oliy o'quv yurtlari 25-chi, 20-chidan kanikulda, ya'ni saylov uyiga borib qatnashadi. Bu safar 24-chi oktyabr o'quv jarayonida kanikul hisoblanmaydi. Shuning uchun boshqa viloyatdan kelgan fuqarolar shu eng yaqin oliy o'quv yurti joylashgan uchastkaga brifingga ro'yxatlar berilgan, menimcha domlalar buni tasdiqlasa kerak. Viloyatimizni o'zini Oltinsoylik yoki boshqa Termiz, Anvarlik o'quvchilar o'zini yashash joyi bilan, chunki ular boshqa viloyat masofa hisoblanmaydi, o'sha joyga ovoz beradi. Bu o'sha kodeksga muddatlarga kiritilgan o'zgartirish bo'ldi. Xalq fikri qulaylik, qish oyidan ko'ra kuz oylarida degan har xil qulaylik, faqat qulaylashtirish maqsadida saylovlarimiz 24 oktyabr endi kodeksimizga muvofiq saylovlar oktyabr oyining 3-chi o'n kunligi 1-chi yakshanbasida belgilandi. Qonunchilikka zid bo'lgan
vaqtlarda bizlar xabar topsak, bunga qanday kimlarga murojaat qilsak bo'ladi shu haqda? Masalan, noto'g'ri targ'ibot bo'ladi, tashkilot ishlari bo'ladi. Bo'ladi-ku, qonunni buzilgan holatlarda. Har bir nomzod o'zini saylovchisi, siyosiy partiyalar orqali o'zini saylovchilarini o'ziga nom ovoz yig'ish uchun o'zini dasturiy maqsadlarini kelgusida qilmoqchi bo'lgan 5 yillik maqsadlarini har bir fuqaroga qiziqtiradi. Masalan, xohlagan nomzodni dasturini tanish huquqimiz bor. O'shanda uchrashuvlarda bizda 3 ta talabim keladi. Tashviqot tadbirida 3 ta qonunchilik bilan taqiqlangan modda bor. Bu birinchisi tashviqot bir xizmat ko'rsatish, pul to'lash shaklida manfaatdorliksiz o'tishi kerak. Masalan, bir siyosiy partiyadan kelgan vakilga mablag'ni narsa tarqataman yoki pul tarqataman deb tashviqot qilish odamlarni nima qilish qonun bilan taqiqlangan, saylab ko'rish kerak. Ikkinchisi saylov kuni va saylovdan 1 kun oldin tashviqot bo'lsa, u qonunni kodeksni buzish hisoblanadi. Ya'ni bizda 24-kunchi kun saylov, 23-kunchi kuni biron joyda tashviqot o'tkazilishi kodeks bilan taqiqlangan. Ikkinchi taraf. Uchinchi kodeks talab bu o'zimizni milliy qonunchiligimiz, mentalitetimizga juda mos. O'zga nomzodni boshqalarning shaxsiga, obro'-e'tiboriga noxolis keyindagi to'qma shaklda bo'ladigan asossiz bildirmalar tarqatib bir nomzod chiqib, ikkinchi nomzodni qonundan javobgarlikka sabab bo'ladi. O'shanday tashviqot tadbirlari bo'lsa, bizning kodeksimizda 3 ta talab bo'yicha taqiq. O'shanga rioya etish kerak. Yana bir narsa qo'shimcha qilaman. Ommaviy axborot vositalariga qarasang, bir vaqtda chiqadi. Bir xil o'sha 5 ta nomzodni ham hech qanaqa bir-biridan kam bo'lmasdan bir xil soatni, bir xil vaqtni belgilab berishgan. Hammasi bir xil. Beshalasiga demak, teng huquqligi ta'minlab berilgan. Hech qanaqa bu yerda gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Lekin har bitta partiya kelib, har bitta viloyatda o'zini mana shu yerda partiya a'zolari bor. Viloyatlarda o'shalar bilan kelib, tashkilot, targ'ibot ishlarini olib boraveradi. Qolgan ishlar mana hozir 3 ta tartibda aytib o'tdilar. Shunga asosan mumkin bo'lmagan vaqtlarda mana sizlarga aytib o'tdilar. Mana saylov jarayoni bo'ladigan kuni 24-shanbada ommaviy axborot vositalarida devosta yo'qligi o'rnatilgan bo'ladi. Biz ham faol bloger sifatida o'sha jarayonlarni yoritib borishimiz mumkinmi va nima talab qilinadi bizdan? Saylov jarayonini yoritishda kuzatuvchilar bilan barobar ommaviy axborot vositalari ham vakillari bor. Aynan o'sha jarayonni yoritish uchun Markaziy saylov komissiyasi tomonidan akkreditatsiyadan o'tish kerak hamda akkreditatsiya o'tganlik to'g'risida guvohnomasi bo'lishi kerak. O'sha hujjatga ega bo'lgan shaxs o'zini shaxsini tasdiqlovchi hujjat bilan uchastkaga kelib, okrugga kelib saylov jarayonini yoritish mumkin. Demak, siz hali vaqt bor. Shu jarayonda qatnashaman desangiz, biz viloyatimizda ham 5 ga 10 ga yaqin ommaviy axborot vositalari, Surxondaryo teleradio kompaniyasi, Surxondaryo gazetalari shu jarayon uchun akkreditatsiyadan o'tib kelishdi. Faqat buni tartibi O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovining o'ziga xos xususiyatlari alohida bobda ko'rsatilgan. Bu jarayonni yoritish uchun faqat markazlashgan holda markaz saylovdan akkreditatsiyadan o'tadi. Agar qonunchilik palata, tuman shahar deputatlari bo'lsa, viloyat ham o'zining hududidagi ommaviy axborot vositalarini akkreditatsiyadan o'tkazish hujjatini beradi. Endi o'sha hujjatga ega bo'lmagan odam ommaviy axborot vositasi sifatida uchastkaga kirishi yoki hujjat bo'lmasa saylov jarayonini yoritishga ko'zi tutilmaydi. Ma'lumot uchun okrug saylov komissiyasi va saylovchilarni, voqadoshlarni xabardor qilish uchun matbuot markazi okrug huzurida tashkil etilgan. Mana bugungi tadbirimizda ham shu matbuotchilarimiz tashkil etyapti. Har o'sha saylov kuni muddatidan oldin ovoz berish kunlari boshlanganda butun saylovchilar bo'yicha efirda to'g'ridan-to'g'ri biz matbuot markazimiz tomonidan xabardor qilib boramiz. Saylov jarayonida kelib tushayotgan murojaatlar, qancha saylovchi keldi shu soatga, soat markaz saylov bilan e'lon qilib boramiz. Matbuot markazimiz nafaqat qilinayotgan ishni jamoatchilikka zudlikda berib boriladi shu kunda. Va qanaqa tartibda masalan yagona bitta bazaga yig'ilib hisoblanadimi yoki har bir okruglar o'zlari hisoblab natijasini aytadimi? Uchastka saylov komissiyasi tomonidan 24 oktyabr kuni ertalab 8 da davlat madhiyasi qo'yilib, saylov boshlanganligi e'lon qilinadi rais tomonidan. Barcha saylovchilar navbat-navbat shu masofa saqlab ovoz berish boshlaydi. Shu jarayon kechki 20:00 ga qadar davom etadi. Soat 20:00 da bo'lgandan keyin uchastka raisi
saylov tugaganligini e'lon qiladi. Bunda agar aytaylik endi u 1 minut kam 8 da kirib, u hali jarayon bo'lsa, ularni ham oxirgi saylovchini ham shu uchastkada qoldirmasdan oxir huquqini, ya'ni byulletenni qutiga tashlashgacha sharoit yaratilib, chiqarib, undan keyin barcha o'sha uchastkada stollar bor. Stollar birlashtirilib, ko'chma quti ochiladi. Hammasi plombalangan bo'ladi. Bu jarayonda 5 ta partiyaning kuzatuvchisi, 5 ta jarayon fuqarolar o'zini o'z boshqarish organini kuzatuvchisi 6-chi odam, 7-chisi ommaviy axborot vositalari takrirdizingizga shu bevosita kuzatuv asosida xalqaro kuzatuvchilar ham bo'lishi mumkin. Ana shular ishtirokida qutiga birinchi muddatdan oldin ovoz berish huquqidan foydalangan fuqarolarni sefda konvertda saqlangan 2 nafar a'zo imzolagan konvertdagi ovozlar ham qutiga solinadi. Ko'chmas quti bilan borib, masalan, uyga kuni saylov kuni kelmaganlar 3 ta qutida endi uchalasini bittaga solib, o'rtaga stollar birlashtirib, ovozlar byulletenlar a'zolar tomonidan faqat a'zolar uchastka saylov komissiyasi 5 nafardan 19 nafargacha tuziladi. U nimaga qarab 20 nafardan 3000 nafargacha uchastkada saylovchi bor. Shunga qarab mos ravishda, masalan, 3000 ta bo'lsa 19 kishi ham bor bizning uchastkalarimizda. Yoki ayrim 500 ta uchastkalar bor, unda 7 kishi ham ishlayapti, uchastka a'zosi bor. Aynan a'zolar byulletenlarni to'rt turiga qarab ajratib, sanab, dastlabki uchastka bayonnomasini tuzib, bitta o'sha original nusxani o'sha Milliy gvardiya qo'riqlov asosida okrugga kelib topshiradi. 860 ta uchastka. Va 2 soat ichida uchastkaga ikkinchi nusxasini osib qo'yish shart deyilgan. Ya'ni darhol bu jarayonlar hamma kuzatuvchi, nafaqat partiya, ommaviy axborot vositalari, fuqarolar o'zini boshqarish organlarining ishtirokida shaffof, oshkora qilinishi kodeksda belgilangan.